Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Muhterem azizler, hazırki vaqtda nihoyatda güzel bir holat ki Allah'ın beytidan çakırıqlar şunda bir sado taratib turgan paytda, ya'ni bomdod namozida ayniqsa ko'proq odamlarni nihoyatda hayratga soladigan darajada go'zal bir sado, ya'ni yangraydiki, bu Allohning baytiga insonlarni munojat qilib, ya'ni o'zining najotiga, o'zini ibodatiga chaqiriqlar har bir masjiddan yangrab turadi. Bu nihoyatda go'zal. Ayniqsa tong saboda, shundoq bir toza havoda, hamma yoq jimjitlik vaqtida, sukunat vaqtida Allohning baytidan yangrayotgan bu azon har bir insonni, ya'ni qalbini, iymonini ziyoda qiladigan, junjushga keltiradigan shunday bir chiroyli bir holat. Ammo lekin bir narsani o'ylashligimiz kerakki, o'sha azon chaqiruvchilar ichida ba'zilarini, to'g'ri, misol uchun bomdod namoziga ko'pchilik turolmay, ehtiyotkorsizlik bilan uxlab qolishlik bir holatlar bo'ladiki, bomdod namoziga shu xush ovoz, tajvidi go'zal, bir chiroyli azonni chiroyli aytadiganlar chiqmasdan, balki azonda ozgina xatolik borlar ham aytib qoladi. Ana o'shandoq insonlarga bir nasihatki, imkon qadar bir azonni go'zal, chiroyli aytadigan, tajvidi bilan aytadigan odamlarni uyg'otib bo'lsa ham masjidga chorlab, shularni bir targ'ib qilib yo'lga qo'yishlik kerakki, Allohning baytida azon aytishlikdan ko'ra ajrlik, savoblik amallardan kam, ya'ni eng ajri, savobi ulug' ibodatlardan bittasi azon aytishlik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis shariflarida azon aytishlikning ajrini, savobini bilganlaringda edi, talashardilaring, hatto inki qur'a tashlardilaring deb marhamat qilganlar. Shundoq ekan, shundoq bir ibodat bo'lgan amalga endi ovozi go'zal inson chaqirsa, nihoyatda undan-da go'zalroq, undan-da chiroyliroq bir holat bo'lar edi. Ming afsuslar bo'lsinki, hamma azon aytuvchilar ham shunaqangi bir go'zal aytadigan, tajvid qoidasiga rioya qiladigan emas. Alisher Navoiy rahimahulloh hazratlari bir kun yo'lda ketayotganlar bir odamning Qur'on o'qiyotganini eshitdi. Nihoyatda xunuk holatda, tajvidsiz, juda ham xatoliklar bilan o'qiyotgan edi. Hazrat bordilar, nima qilyapsiz dedilar. Haligi odam, men Qur'on o'qiyapman dedi. Shunda aytdilarki, xo'p, o'qiyapsiz-u, lekin iloji bo'lsa shu uyda o'qisangiz yaxshi bo'lardi. Shu uyda ichkarida hech kim eshitmaydigan joyda o'qisangiz yaxshi bo'lardi. Nega unaqa deyapsiz desalar, aytgan ekanlarki, Allohning go'zal kalomini tajvidsiz, tartilsiz, bir qoidasiz o'qib, Allohning kalomidan odamlarni bezitib qo'yishligingizdan qo'rqayapman. Ya'ni shuni bezitib qo'ymang. Imkon bo'lsa hech kim eshitmaydigan joyda o'qing degan ekanlar. Ana shunda ekan, ba'zi bir iymonsiz bo'lgan, e'tiqodsiz bo'lgan, dinsiz bo'lgan, g'ayri din bo'lgan kishilarni ham Alloh taoloning baytida yangrayotgan azonlari ham dinga da'vat qiladigan shunday bir da'vatki, o'shani eshitib ham hatto iymonga kelganlar bor. Bularning bittasi mana
samoga, ko'kka, ya'ni oyga chiqqan Ariston degan kosmonavtning holati va hayoti. Ana vakuum bo'lgan, hech qayerda havo bo'lmagan joyda payg'ambar alayhissalomni ozoni, ya'ni ta'lim bergan ozonlarini eshitib, keyinchalik Misrgami, Arabistonga kelganlarida shu ozonni eshitib iymonga kelgani. Va hozirgi paytdagi hatto o'zi g'ayriddin bo'lib turib, ozonni eshitganda oynalarni ochib qo'yib eshitib, o'zi dini musulmon emas, lekin musulmonlarni masjididan go'zal ozon eshitishlikni xohlab, oyna eshiklarini ochib qo'yadigan mana shunday bir g'ayriddinlar bor. Men mazza qilaman ozonni eshitib, Qur'onni eshitib mazza qilaman deydi hatto. Lekin o'zi musulmonman degan da'vo bilan odamlar ichida musulmon suratda yuradiganlar ham bor. Bu masjiddagi ozon bizga xalaqit qilyapti, uyqumizdan uyg'otyapti, bizda yosh bolalar degan bahona bilan har yoqqa shikoyat qiladi. Alloh taolo tavfiq bersin bularga, insof bersin, hidoyat bersin. Agarda Alloh taoloning ozoni yangrab turganda qanday fazilat bor ekanligini bilganlarida edi. Qanchalik savob bor ekanligini bilganlarida edi. Ozon qanchalik uzoqqa borsa, o'sha yetgacha shayton alayhi lananing qochib ketayotganligini agar sezganlarida edi, hech qachon ular shikoyat qilmasdilar. Balki Alloh taoloning rahmati, barokasi meni xonadonimga kiryapti degan his tuyg'u bilan ozon qancha yangrasa shuncha shodlanar edi, xursand bo'lar edi. O'shaning uchun mana shu ozonni xunuk aytadigan odamlarga chiroyli aytishlikni o'rganishlikni tavsiya qilaman. Va ozondan shikoyat qilayotganlarga esa sabr qilib, balki ozon eshitganda iymonni ziyoda bo'lishligini va Alloh taolodan rahmat va mag'firatini so'rab duo qilishligini so'rayman. Shikoyat qilishlik, boshqalarning orqasidan har xil so'zlarni aytishlikdan saqlanishlikni tavsiya qilardim. Alloh taolo muazzinlarimizni savtini go'zal qilsin, tajvidini to'g'ri, savobni mukammal olishligini nasib aylasin. Tajvidsiz xato aytadiganlarni esa o'rganib, go'zal suratda aytib, ana o'shandoq to'liq ajriga ega bo'lishlarini Alloh nasib etsin. Ozon aytib yoki Qur'onni xunuk o'qib odamlarni bezitadiganlarni Alloh taolo ularga ham hidoyat berib, ozonni chiroyli aytadiganlarga yo'l ochib berishligini ham Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Muhtaram azizlar, farzandlarimizga go'zal suratda ozon aytishlik va Qur'onni go'zal suratda o'qishlikni o'rgataylik inshaalloh. Ana o'sha farzandlarimiz bizni o'tganimizdan keyin ham orqamizdan savob bilan bizni haqqimizga duo qiladigan, yo'qlaydigan o'shalar bo'ladi. Alloh taolo bu o'zimizning yurtimizni, vatanimizni balodan, qazodan, ofatdan, kulfatdan saqlanishligiga sabab bo'lgan bu ozonlarni bardavom yangrashligini, o'zining kalomi, nur tarqatuvchi mo'jiz kalomini tilovatlarini ko'payishligini Alloh taolo o'zi barchamizga nasib aylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.